clasico. El clasico. Xav bartaraf etilmoqda. Voy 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 voy. Realning hujumi qaytanga jiddiylashdi, do'stlar. Gol. Hisob ochilyapti, do'stlar. Real gol uryapti. Mana bu yerda Real futbolchilar tezkor qarshi hujumga qochib ketishdi. 3-2 bo'lib kelishi mumkin. Jarima donchasiga yaqinlashib kelishyapti. Vinicius zarba berish imkoniyati bor. Zarba! Darvozaga bordi to'p va gol. Va! Va! Karim Hoji Benzema! Modrić boshlab beryapti. Yaxshi imkoniyat Karim Benzemada zarba 2-0. Qanday qilib osonlik bilan Real Benzema zarba yo'llaydi. Zarba va gol! 3-0 Camp Nou'da. Real bor alamlarni olyapti shekilli. Dublga erishi mumkin. Qani ko'ramiz. Ura oladimi? Zarba! 3-0 Karim Benzema dubl. Real 2-2 o'yin natijasiga ko'ra 3-1 hisobida oldinda. 3-2, 3-2, 3-2 Benzema bo'mbo'sh. Voy Karim. Realning eng kuchli taraflaridan biri himoyadan hujumga o'tishda o'ta aniqlik bilan harakat qiladi. Benzema hat-trik. Karim Benzema. Rahmat, rahmat. Bir ham mazza qildik.